Oygul bilan Baxtiyor. Bolalik kunlarimda, uyqusiz tunlarimda ko'p ertak eshitgandim, so'ylab berardi buvim. Esimda o'sha damlar, o'zi uchar gilamlar, Tohir Zuhra, yoriltosh, oyni uyaltirgan qosh, o't bog'lagan qanotlar, beqanot uchgan otlar, Baxtiyor bilan Oygul qiz bo'lib ochilgan gul, so'ylaguvchi devorlar, bola bo'p qolgan chollar. Buvimning har qissasi, har bir qilgan hissasi fikrimni tortar edi, havasim ortar edi. Tinglar edim betinim, uzun tunlar yotib jim. Seza olardim kuchin, ko'pi yolg'on, ko'pi chin. Ammo Oygul, Baxtiyor ertagini u takror qilar edi har kechin. Jambil degan tomonda, juda qadim zamonda qullar isyon qildilar. Jangga kirib qo'shinlar, urushib oyu kunlar dunyoni qon qildilar. Tinchlik tugab och elda, mamlakat qoldi selda. Dahshat ichra yonib xon, har tomon qildi farmon. To'xtamay dovul qoqdi, maydonlarga o't yoqdi. O'z holiga qilib or, tikib qator qator dor, ko'zlariga to'lib qon, zambaraklar bo'shatdi. Tani zaharga botdi. Jambil eli ko'p zamon to'polon bo'lib yotdi. Bir g'azab ichra joni, Jambilning zolim xoni kechar elning qonida, qalbida zo'r tugunlar, qullarning isyonida o'tardi oyu kunlar, qonga g'arq bo'lib tunlar. Chayqar og'riq boshini, ochlar to'kib yoshini olishardi kun tun. Yalang'ochlar ham butun berardi maydonda jon, talab qilib haq va non. Aslo qo'rqmay o'limdan, o'ch olardi zulmdan. Sira qilmay andisha, chopardi qo'lda tesha. Birovi ushlab kosov, savalaydi kelsa yov. Boltasi bor birining, o'lim kelmas unga teng. Agar duch kelsa shu choq, ag'darardi bo'lsa tog'. Cho'ri bo'lgan otinlar, qul atalgan xotinlar, kumushday oppoq soqol ko'kragini bosgan chol, yosh go'daklar, juvonlar, navqiron pahlavonlar jon olardi berib jon va qancha qancha qurbon. Yotar edi qoq yerda, tanlari burda burda. O'tib yuzlab minglab yil bunday tarixni Jambil ko'rmagandi umrda. Isyonchi keksa Darxon qullarga boshliq edi. Qizi Oygul yutar qon, ko'zlari yoshli edi. Ota bola ikkovlon qullar uchun berib jon, xonni o'ldirmoq uchun ko'tarib elning kuchin kezardilar isyonda, ming alam, ming fig'onda. Isyon bostirilgan kun Darxonni qilib tutqun saroyga keltirdilar. Yasov tortib qo'shinlar savlat bilan turdilar. So'ng zolim xonga ular tanitdilar Darxonni. Shu boshlagan isyonni, shudir Darxonning o'zi. Mana bu Oygul qizi. Tikilardi zolim xon, tikilar edi Darxon. Yondirguday jahonni, qul qilguday har jonni, o't bor edi ko'zida, zo'r talvasa yuzida va xon tashlab ko'z qirin so'radi birin birin. Qani, so'ylagil Darxon, ne foyda berdi isyon? Kimlar o'ldi, kim omon? Darxon so'z boshlab dedi. Men va qizimdan boshqa o'lmagan qul qolmadi. Kirib shunchalik yoshga ko'rmovdim shuncha qonni, shuncha zoru fig'onni. El xonimonin butkul sen o't yoqib etding kul. Jambil edi bir bo'ston, qilding uni go'riston. Sendek qonxo'r zolimdan qolmasin deb biror zot, bosh ko'tardik zulmdan bo'lmoqchi edik ozod. Lekin bu gal bo'lmadi. Ammo tilak o'lmadi. Bir kun seni yiqarmiz va qabrga tiqarmiz. Xon qovog'ini uydi. Bulutlar yomg'ir quydi. Yalang'ochlab qilichini qulning bo'yniga soldi. Boshi ketgan qush kabi Darxon tipirlab qoldi. Yerlar qonga bo'yaldi. Imo qildi zolim xon, saroy bo'sh qoldi shu on. Qulning go'zal qiziga yaqin keldi. Yuziga o'lgudayin tikildi. Qizning oldida bir hirs, ko'rsatib yovvoyi hirs, yerga qadar bukildi, ko'zida hiyla kuldi. Cho'ri qiz, endi menga xotin bo'lursan, dedi. Hashamatli saroyda otim bo'lursan, dedi. Qiz jivirlab badani, sevmayman, dedi. Sani yo'q, bo'lmasman, o'ylama, bunday so'zni so'ylama. Sen otamdan ayirding, qanotimni qayirding. Qo'zg'olon qilib o'lgan shuncha qullar nomidan nafratim bordir senga. O'zing o'ylab ko'r tanga. Sen odam emassan-ku san, hayvondan ham pastsan-ku san. Xotin bo'lmasman aslo. Kelsa boshimga balo, uni sendan ko'rarman. Doim qarg'ab yurarman. Taqdirim yor bo'lsa-yu, fursat qulay kelsa-yu, seni agar o'ldirsam, taningga xanjar ursam, dunyoda eng baxtiyor odam bo'lardim nomdor. Zolimxon ko'p tutoqdi. G'azab o'tida oqdi. Quturib qahri keldi, ilonday zahri keldi. Jahliga chidolmayin, hech so'z deya olmayin, jallodlarni chaqirib, yirtqichlarcha baqirib, undan o'chini oldi, qizni zindonga soldi, bir yomon o'yga toldi. Zolimxon saroyida keksa bir qul bor edi. Kuni o'tar qayg'uda, har narsadan xor edi. Uni derdilar Tarlon. O'ldirilganda darhon toqati hech qolmadi, aslo chiday olmadi. U qaynagan qonini, faryod chekkan jonini qo'ymoqqa topmadi joy. Xira bo'ldi ko'kda oy, u go'yo bir buyuk tog', yuzida ming yillik dog'. Chunki zindon tagiga tashlangan bizning Oygul, g'ash solar yuragiga azoblar uni butkul. Bu zolimxon Oygulni o'ldirar deb albatta qayg'usi edi katta. Axir u topdi yo'lni. Uyquga ketganda xon Oygulni qutqarmoqqa qattiq qasd qilib Tarlon yo'l soldi zindon yoqqa. Bordi-yu arqon soldi. U zim-ziyo chuqurdan, qabrday qo'rqinch o'rdan Oygulni tortib oldi. Butun atrof qop-qora, shunday mudhish tun ora Oygul bilan qul Tarlon bo'ldilar yo'lga ravon. Ikkovi ham jim edi. Axiri Tarlon dedi: "Qizim, seni zolimxon o'ldirajak beomon. Men seni qutqarmoqqa olib keldim bu yoqqa. Faqat ne ham qilardim, nima qila bilardim? Men ham qulman, qanotim senikiday qirqilgan. Menga ham o'sha zolim qilar ishini qilgan. Shuning uchun o'ch olib, bu ishini buzaman. Seni sandiqqa solib, daryoga oqizaman. Agar o'lmasang, birov suv bo'yida qilib ov, senga duch kelib qolur, suvdan chiqarib olur. Bir kuningni ko'rarsan, o'ynab kulib yurarsan." Azob ichra yonar jon, qora kunda qul Tarlon qizga qayg'udosh keldi, g'amiga yo'ldosh keldi. Qoni qochib yuzidan, qizning qora ko'zidan yomg'ir kabi yosh keldi. Sekin tushdi sandiqqa. Sandiq ham tiqqa-tiqqa bo'lib Oygulni oldi, xipcha beli buraldi. Tarlon yana non soldi, non demaki jon soldi. Atrofga ko'z tashladi. Sandiqni daryo tomon so'ngra sudray boshladi. Uyquda edi har yon, suvga tashladi uni. Oygul ham oqib ketdi va qulning yuragini o't bo'lib yoqib ketdi. Bir chaqmoq chaqib ketdi. Uyqudan uyg'onib xon Oygulni so'ramadi. Zindonga tashlangan jon ne bo'ldi ham demadi. Ichdan sevinib Tarlon yurarkan u yon bu yon. Hech narsadan bexabar, ko'zi ko'r, qulog'i kar bo'lib ko'rinar edi, tinmay urinar edi. Tinchlik edi saroyda. Qiz bo'lsa katta soyda, suv yuzida betinim oqib borar edi jim. Oygul shu holda 3 oy muttasil oqib bordi. Qancha dara, qancha soy uni uzatib qoldi. Lekin hech kim tutmadi. Hech bir savdo o'tmadi va faqat tugab noni picha qiynaldi joni. O'rtanib alamidan shu holda ketib bordi, axiri Jarjon degan bir yurtga yetib bordi. Jarjonning dalasida, daryoning yoqasida bir chol o'tin terardi, doim shunda yurardi. U bir kun juda xordi. Ozgina tin olgali, bir oz erkin qolgali daryo labiga bordi va shul choqda qari chol bir narsa ko'rib qoldi. Hovliqib bo'lib xushhol qaqqayib turib qoldi. U yo'q edi o'zida. Bir sandiq suv yuzida lopillab kelar edi, to'lqinda yelar edi. Olmayin ikki ko'zin yechina solib darhol sandiq ketidan o'zin daryoga tashladi chol. Bir pasda tutib oldi, qirg'oq sari chiqardi. Sandiqni ochmoq uchun sarf etdi butun kuchun. Sira ocha olmadi. Toqati hech qolmadi. Eng so'ngra o'roq soldi, teshdi-yu hayron qoldi. Eski sandiq ichida bir qiz ko'rinar edi. Unda qiynalib juda ha deb urinar edi. Soddaning tili qotdi. U o'zini yo'qotdi. Og'ir bir o'yga botdi. Ehtimolki, bu qiz bir savdogarning qizidir. Ehtimolki, bir suqsur, bir parining o'zidir. Cho'kib balki kemasi, bu qiz ketgandir oqib, daryo bo'ylab ulaqib. Ehtimol bir onasi qolgandir bag'ri yoqib. So'ylasang-chi, hoy odam, nega hech urmaysan dam? deya chol qizga aytdi. Oyguldan javob qaytdi. Agar sandiqni yorsang, omon eson chiqarsang, seni qizing bo'lurman, juda ham boy qilurman. Tashvishga solib bu hol juda hayron qoldi chol. Lekin hech ishonmadi. Ko'ngli gapga qonmadi. El oldida ochay deb, yomon bo'lsa qochay deb, sandiqni ko'ngli sodda bozorga olib ketdi. Kun bo'yi tergan hamma o'tini qolib ketdi. Bozorda qari cholni o'g'ri deya tutdilar. Ura-sura sho'rlikni podsho sari eltdilar. Podsho ham g'azab bilan "Bu nima?" deb so'radi. Soqchilar bir gap bilan atrofini o'radi. Cholning tili tutildi. Qo'rqdi, o'pkasi to'ldi. Sekin "Bilmayman" dedi. Bo'zday oqargan edi. So'ngra podsho qilichini yalang'ochlab bir soldi. Bechora cholning tani shu on bekalla qoldi. Qo'shinlar pitirlashib sandiqni tez ochdilar. Jonli bir narsa ko'rib, tura-tura qochdilar. Sandiqdan bir jonivor qomatini ko'tardi. Chinordayin bo'yi bor, odamga o'xshar edi. Oygul turishi bilan saroy charaqlab ketdi. Hamma yoq bo'lib ravshan, uylar yaraqlab ketdi. Oy deganda yuzi bor, kun deganda ko'zi bor, bir go'zal qiz qarshida bebaho edi juda. Qaldirg'och qoshlaridan, to'nib qarashlaridan hayot sochilar edi, gullar ochilar edi. Podshoning aqli shoshdi. O't ichida tutashdi. Har tomonga yugurdi. Dam o'tirdi, dam turdi. Bunday go'zal yulduzni, bunchalik barno qizni aslo ko'rmagan edi. Ishrat surmagan edi. U chandon yaqin kelib, yeb qo'yguday tikilib, "Sen menga tekkin" dedi. Qiz undan jirkanardi. Ichi o'tda yonardi. Podshodan qilardi or, o'zini sezardi xor. U ishlatib bir hiyla, topib qulay vasila ketmakka qildi qaror. "Mayli, tegayin senga. Buning uchun sen menga 40 kun muhlat bergaysan, ozgina tin bergaysan. Juda ham holdan ozdim. Sandiqda o'la yozdim." Podsho sira ko'nmadi. Qiz degani unmadi. Axiri qiz 3 kunga qo'y deb yolvordi unga. Hamon bo'lmadi rozi. Barcha toshu tarozu bir kunga chiday olur. O'ynab g'aming tarqalur. So'ngra to'yni qilurmiz, eri xotin bo'lurmiz. Qiz go'yo ko'ngan kabi podshoga indamadi. Podsho ham qizga endi hech bir narsa demadi. Qo'shilib 40 qizlarga Oygul tashqari chiqdi. Ko'zi to'nib bo'zlarga sho'rlikni qayg'u yiqdi. Ichidan yona-yona cho'milmoqni bahona qilib Oygul qizlarni daryoga olib bordi. 40 qizlar birin ketin yechina boshlar ekan, aytib bir-birin sirin pichinglar tashlar ekan. Yuzi gul, sochi sumbul, bizning qayg'uli Oygul bir oz o'ylab turdi-da, ko'zini chirt yumdi-da, o'zini suvga otdi. Shu ondayoq u botdi. Oygulni jayhun baliq oldi-yu yutib ketdi. Tomog'idan qilchalik op-oson o'tib ketdi. 40 qizlar sarosima, chuvillashib qoldilar. "Nima gap? Nima, nima?" deya shovqin soldilar. Hammalari noiloj, ba'zilari yalang'och saroyga yugurdilar va podshoga bildirib dirillashib turdilar. Podsho ham chappor urib daryoga chopib bordi. Zir yugurib axtardi, lekin unda kimsa yo'q. Daryo ham silliq, silliq har kungiday betinim oqib borar edi jim. Podsho edi ko'p nolon, nima uchun bir kunga muhlat berdim deb unga o'lgudayin pushaymon. Ichini it tirnardi. Ziyoda bo'lib dardi, yer va ko'kni u yanib, o'z o'tiga o'rtanib yurib qizni axtardi. Go'zal yurt Susanbilda.